Assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Bugun tavallud topgan kunlarni nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni tabriklaymiz va bugun tumanimizni nufuzli xonadonlarida qo'shaloq shodiyona uzoq yillar ta'lim sohasida faoliyat olib borgan hojdadamizni bugun tavallud topgan kunlari, qolaversa qizlarining ham baxtli kunlari. Biz ularga baxt saodat tilab qolamiz. Hojdada, hojiona sog' bo'linglar, ko'p yillar mana shu farzandlaringizni baxtiga omon bo'linglar, xudo xolasa. Har yili mana shunaqa qilib chiroyli bir sovg'alar bilan, chiroyli bir tabrik so'zlar bilan kelib, sizlarni yo'qlab turish nasib qilsin. Farzandlaringiz baxtiga sog'-salomat bo'linglar. Sizlarning yoshlaringizga kirib yurish hammamizga, hammamiz ota-onalarimizga nasib qilsin. Biz boshlaymiz. Bitta chiroyli like bosasizlar va kommentariyada ota-onalar haqida chiroyli fikr qoldirasizlar. Biz boshladik. Qani ketdik. Tayyormisiz? Boshladik. Assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Davlatim otam, jannatim onam ko'rsatuvi davom etar ekan. Biz bugun tumanimizning nufuzli oilalaridan birida turibmiz. Hozir bizni mana shu yurtdoshlarimizni juda ko'pchiligi tanib, hoji otamiz bilan hoji onamiz tanib turishibdi. Uzoq yillar mana ta'lim sohasida faoliyat ko'rsatib, ko'p yurtdoshlarimizni, akalarimiz, opalarimizni ziyoli inson bo'lishda o'zini hissasini qo'shgan, mehnatini qo'shgan, shu yoshlarga ta'lim berish jarayonida bor bilimini, kuch g'ayratini yoshlardan ayamagan hoji otamiz xonadonida turibmiz. Hoji ota, yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugungi tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim, ko'pga bo'lib, ko'p qatorida bo'lsin. Ancha yillar avval men hoji tog'amni tanimasdim unda.
Hozir Xudoberdi aka bilan tashqarida gaplashib turib, endi tanish bo'lib ketganimizdan keyin esimga tushgan. Bog'da o'tiruvdim, yoshroq bola edim studentlik paytimda. Hojit og'a, siz shu bog'da o'zimizni markaziy bog'imizda shu daraxtlar tagida tabiat qo'ynidan bahra olib turgan ekansiz. Keyin yonma-yon o'tirdingiz, gaplashdik, bolam shu ta'limda ishlaganman. Mana daraxtlar mana bunaqa bo'ladi, mana bunaqa deb ancha suhbatlashgandik. Undan keyin mana ko'p xonadonlaringda xursandchilik kunida xizmatdamiz, deyarli hamma xursandchilik kunida ham kuni kecha mana o'zim chiroyli qilib chaqirib, hoji otam bilan hoji onamizning duolarini oldik. Nima demoqchiman, bu katta bir xonadon, ulug' xonadon, mana sizni hoji onam bilan farzandlaringiz, nabiralaringiz, chevaralaringiz bugun birgalikda bugungi bayramni guvohi bo'lib turibdi. Ruxsat bersiz, shu farzandlaringizni, qizlaringizni, o'g'illaringizni chiroyli bir tabrik so'zlari bor, mana shu tabrik so'zlarini o'qib bermoqchiman. Rahmat. Mehribon dadajonim, mehribon hoji onam, hoji otam, bugungi tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Nafaqat o'zini bolalarini, xalqni bolalarini ham o'ylab ziyoli inson bo'lsin deb kecha-yu kunduz tinmagan mening ikki mehribon aziz insonim. Bizga katta hayot yo'lida oqni oq, qorani qora deya halol mehnat qilib, halol rizq topib kelib bizni boqqan otajonim, onajonim. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Sizni juda yaxshi ko'ramiz. Doimo baxtimizga sog' bo'ling deb farzandlaringiz, nabiralaringiz, o'g'il-qizlaringiz tabrik yo'llamoqda. Bugungi baxtli kunlar muborak bo'lsin. Yursin hoji ota, Salimaxon hojiona. Yana bir bora bugungi baxtli kunlaringiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Guldiroz qasidalar bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Endi o'zi o'qituvchi odamni oldida gapirishga odam xijolat bo'ladi. O'ylanadi, baribir xato qilib qo'ymaymanmi hozir deydi. Baxtli kunlar muborak bo'lsin. Yana bitta tabrik so'z kelgan. O'zi anchadan beri safarda yuribdi. Asadbek a? Asadbek biz bilan bog'lanib onamni bir tug'ilgan kuniga bir chiroyli gul bilan o'zim men Rossiyadaman, ukam bilan bir bog'lanib onamni xursand qiling. Bizi ham ota ham ona bo'lib parvona bo'yab turganimiz. Mehribon ona jonimni uzoqda bo'lsa ham mehrini his qilib turibman, lekin bir quchoq chiroyli bir tabiiy gul olib bersam, shu onamni bizi nomimizdan yo'qlab kelsangiz deb ular ham chiroyli tabrik so'z bildirgan. Rahmat. Ona jonim, sizni yaxshi ko'raman, safardaman, lekin sizni juda sog'indim. Bolalik qilib bilib bilmay sizni xafa qilgan bo'lsam, meni ukamni kechiring. Siz doimo biz uchun qadrli va azizsiz. Hech qachon kasal bo'lmang, yuzingizdan kulgu tabassum arimasin. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning to'risiz. Olam aro mehrda onalar mashhursiz. Ona jonim, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Sizni juda yaxshi ko'ruvchi farzandlaringiz Asadbek hamda Behruzbeklar nomidan tabriklaymiz. Hozir shunaqangi bir kutilmagan holat bo'ladi. Bitta gul bilan 3 kishini xursand qilish baxtiga muvaffaq bo'lamiz. Mana hoji ota 80 yoshga kirganingizda hoji onamga bir gul bersangiz, hoji onam keyin qizini tavallud topgan kuni bilan tabriklab gul beraveradi. Hammaga bir o'rnak bo'lib qo'ying. Rahmat. Qarsingizlar bo'lsin. Parvardigorim, ko'payib ketgan o'sha eshikda Xudoya shu o'g'illaringni, bolalarini boqib bergin ilohim, menga o'xshab. Amin. Endi hojona qolganlar shoshmay turasizlar. Sizdan bitta umr yo'ldoshingizga va qizingizga bitta chiroyli tabrik butirsin, yozib oladi. Tabriklaymiz umr yo'ldoshingizni. Xudoya xudomanda bizni ahvolimizga opata ham sog' salomat bo'lsin. Xo'p, mehnat qilgan, endi birlikda ko'raylik. Ular o'lguncha birlikda ko'raylik. Xudoya xudomanda bu qizimga ham Xudoya
Baxt taxtlarni bersin, bollaridan ko'rsin. Ahli soli bo'lsin bollari ilohim. Meni bollarimga o'xshab ilohim. Hojonobda savol beraman. O'qituvchini umr yo'ldoshi bo'lish oson bo'lmasa kerak-a? O'qituvchi baribir maktabda charchaydi, ham ruhan ham jismonan toliqadi. Qanday bo'lgan? Qiynalmaganmisiz o'qituvchi? Qiynalganim yo'q. Kalxozchi bo'lganman, men ham kalxozchi bo'lib Hop mehnat qilganman, hamma yoqqa ulg'iganman, 7 ta bolani ham katta qilganman, mehnatni ham qilganman. Endi ko'raman deganimda etim betim og'riydi. Etingiz emas, eringizni maqtay. Er nima maqtay manda deydi. Qaysi xislatlarni yaxshi ko'rasiz, xoj taomni? Qaysi tomonlarni yaxshi ko'rasiz? Endi yaxshi, kamtarligini yaxshi ko'raman. Bir-birimizga tushunganimizni yaxshi ko'raman. Endi shuncha balani birlikda yaxshi kunini, yomon kunini birlikda ko'rganimizga shukr qilaman. Xudoya sog' bo'lib yuraversinlar. Opatayam, ilohim. Sog' bo'ling. Endi hoji tog'a siz bilan suhbatlashamiz. Hozir mana gap to'rasida aytdingiz, jismoniy mehnat bilan aqliy mehnatni bog'laganmiz dedingiz. Hoji onamni qaysi xislatlarini yaxshi ko'rasiz? Hojaniz endi mehnat sevar. Talani ham, uyda ishlarini ham ulgigan. Biz ham maktabda ishlab, uyda ishlab, dehqonchilik. Hammasiga ulgiganmiz-da, birgalikda. Hoji onam qaysi taomlarni yaxshi ko'radi? Men yaxshi ko'rgan taomni hammasini. Endi bitta sirni ochib keting. Hozir bizni juda ko'p shogirdlaringiz, o'quvchilaringiz ko'radi. Baxtli yashash siri nimada? Mana baxtli yashash siri bir-birini tushunishda. Hurmat qilishda. Hurmat qilishda. Bir-birini tushunsa, misol uni achchig'i kelganda bu sal pasayadi. Buni achchig'i kelganda u pasayadi. Yoshlar eshitib olinglar, biz ko'rayotganlar. To'g'rimi? Ko'p joylarga kiramiz, bari nimaga? Ikki joyda aytdim-da, qizim, shu hozirga tos savasangiz bo'lmaydimi? Desam, hoji dada, men allaqachon sav olganman degan gaplarni ham eshitganmiz. Xo'jaliklarda bo'ladi-da hali, murosa so'z. Asosiysi bir-birini tushunish kerak. Ha, tushunish kerak. Men gapirtirsam, Kelinlar eshitvali qaytadan ayting, kelinlar haqida. Meni Xudoga shukr, kelinlarim ham. Kelinlarimiz ham yaxshi, qizlarimiz, o'g'illarimiz ham. Hammasi rahmat. Hammasi salomat bo'lsin. Kasal bo'lsam ham kelinlarim chiqib ketganlari ham doktorga borishib esib ketadi, buva deyish. Shunga suyunamiz. Ahli kelinlarimiz ham bizni. Sog' salomat yurishaversin. Eshikda ham juda yaxshi. O'zimni bu mo qizlardan ham o'zal ko'raman men. Nigoramni. Assalomu alaykum, mana xonadonimizga yig'ilgan mehmonlar. Mana bugun dadamda shukrona kuni ekan. Ertaga meniki bo'lsa ham kutilmagan sovg'a bo'ldi. Rahmat hammalaringa. Mana dadam uzoq yillar ta'lim sohasida ishlab kelib, hammamizga ta'lim tarbiya berib, ham mehnat sevarlikka, ham odob-axloqdan bizga maktabda qolaversa, uyda ham mana ta'lim tarbiya berib, mana xalq orasida yomon bo'lganimiz yo'q. Mana o'zimiz ham ta'limda ishlab yuribmiz. Dada, bizdan rozi bo'ling mendan. Ilohim, yuzlarga kiring. To'ylar qilib, chiroyli to'ylarimizda, uylarimizni to'risida dadam bilan buvim birgalikda o'tiringlar ilohim. Sizlar ham salomat. Yana guldi, endi sizga qaytaraman bugun. Yo'q, qizim. O'zingga ol, senga ekan. Hammalaringga rahmat. Sen olgan. Sen ham tabriklar. Olmoqni nima? Sovg'alaringda. Assalomu alaykum. Shu xonadonimizda aziz mehmonlari va otam, onam. Jigarlarim, hammalaring sog' bo'linglar. Bugun mana otamizda shukrona to'yida o'tirar ekanmiz. Men bularga faqat uzoq umr tilayman. Onam bilan yuzlarga kirib, qatorimizdan hech ham xato bo'lmay Sog salomat yurishlarini istayman. Mana ertaga sinimni ham tug'ilgan kuni ekan. Bu ham uzoq umrlar ko'rib, bolalarning orzu-havaslarini ko'rib, to'ylar qilib, kelinlar olib,
qatorimizdan hech ham xato bo'lmay, sog' salomat yurishlarimiz deyman. Baxtimizga doim ota-onalarimiz sog' bo'lsin, yuzlarga kirsin. Har doim xursandchilikda. Qarshi kelamiz. Yerdan sog' bo'ling, yuzlarga kirsin. Baxtimizga doim xursandchilik. Sinimam sog' bo'lsin. Biz sovg'amiz bor, mana sinimizga. Endi olib turaman ekan unda. Hammamizning nomimizdan. Qarsigilar bo'lsin. Nima qilasiz? Rahmat. Tanlaringiz sog' bo'lsin. Kichim kasal bo'lmasin. Ilohim, doim sog'likda bo'lsin. Ahli sog'li bo'ylar bizdan keyin ham ilohim. Barvatgorim bor. Kimda bor tabrik? Qozoda sinamning. Hojona, qolganlarga uzoq umr bersin. Mana shu ukalarim Xudo berdi, ota behaydarali. Kelinlarim hamma-hammasi, mana bu kelinchaklarga hammasiga rahmat. Avvalambor sizlarga ham katta rahmat. Shunchalik ota-onamni hurmat qilib ketdilar. Nasinim bo'lmoqona, ilohim bolalarini baxtiga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana shu hammasini bugun nasinimga bergan bo'lsin. Ilohim ahli solih, ahli mu'minlar kelinlar olsin. Uyda to'yxona murodxona bo'lsin. Bundan bag'al deb hamma xotirjam yashasin. Ota-onalarga kirib salomat bo'lsin. Qasigilar bo'lsin. Erkaklar. Hozir bunday ayollar rahmat. Kenarchi erkaklar oldim. Hozir hozir tabriklar bor ekan. Tabriklar, sovg'alar topshirib olinglar. Rahmat. Hozir sovg'alar. Sizlarga kerak bo'lgan. Mana yonda turibdi. Yaxshi. Juda ham baxtlisizlar, chunki shu yoshda mana salkam bir asr umr guzaronlik qilayotgan ota-onalaring bor. Yana bir quvonchli tomoni ta'lim sohasida ishlagan buni mas'uliyati ham o'zgarishi sizlarni ham mas'uliyatli qilib turadi. Ana endi Xudoberdi aka Toshkentchasiga ham, Oltariqchasiga ham bitta tabrigingizni eshitamiz. Men o'zi ko'p gapirishni bilmayman, mana Feroza pedalar gapirdi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Dadam shukronlik kunlari bilan tabriklayman. Yuzlarga kiring dada. Bolalaringizni, navaralar, avaralar hamma-hammasini baxtiga sog' bo'lib, hamisha yaxshi kunda boshimizda turing. Salomat bo'linglar. Ilohim, shu fursatdan foydalanib olmoqdan shukrona kuningiz bilan tabriklayman opajon. Bolalaringiz rohatini ko'ring ilohim. Hamisha yaxshi kuningizda siz bilan birgamiz. Sog' salomat bo'ling. Tan joni sog' bo'lsin. Ya'ni shu vaqtlarga tan joni sog'. Hammamizni baxtimizga sog' yuring. Sizlar ham sog' bo'lsin. Sizlar ham salomat bo'linglar. Yuzga kirib yuravering. Rahmat. Sizlar ham salomat bo'linglar. Salomat bo'ling. Bizga baxt sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Alloh sizdan salomat. Rahmat. Allohingiz og'zingizni ko'ring. Qani, keng. Birinchi yo'q. Qatar bermoqchi bo'ladi. Afos chetdan kirib turganini. Yo'q, yo'q, oz men bog'layman. Baxtli kunlar muborak bo'lsin. Kattasini uylaganingiz yo'q-a hali? Kattasini uylaganingiz yo'q-a? Endi Asadbek, Xudo xolasa sekin yo'lga chiqorasizlar, ungacha keling, topib turamiz. Mana shunaqa gaplardan ukalar xursand bo'ladi-da yo'l olsinglar. Opaqajoningizni tabriklayib, hojotamizni, hojonamiz, ana undan keyin onajoningizni tabriklayverasiz. Opata tug'ilganingiz bilan yuzlarga kelib. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Hakkam barizga.
Behruzbek, kelib turing. Endi hali yoshsiz, xudo xolasa, jicha katta bo'lganingizni yana ham his qilasiz. Ham ota, ham ona bo'lib mana sizlarni parvarishlab shu bolalarimga bo'lsin deb borni ayamayotgan. Xudo xolasa, mana akiz bilan birga onalaringizni ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa, ko'p-ko'p yillar duolarni olib yurish nasib qilsin. Yana bir bora qarsigilar bo'lsin. Tabriklaymiz. Endi hojdog'a bugungi bu oilani yarmi kela olmaganlar bor. Kela olganlar bor, safarda yurganlar bor. Ularni bitta duo qiling, keyin yana davom ettiraveramiz. Allohu amin. Hammamiz tan jonimiz sog' bo'lsin. O'g'il qizlarimiz baxtli bo'lsin. Nevara chevaralarimiz hammasi salomat bo'lsin. Ularni baxtini biz ko'rish nasib aylasin. Bizni baxtimizni ularni ko'rish nasib aylasin. Hammamiz salomat bo'lib har doim xotirjamlik, xursandchilikda bundan bo'yiga to'ylar, yaxshilik kunlar bo'lsin. Alloh. Allohu akbar. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin aziz. Bir jonim ehli turan varsa qaysi sadaq turujunim ey yar shah varsa qaysi tamamisi na payta tavursa qaysi chaman zavrini davlay gul davrsan soylama isana yetdi sevar yar sa qo'yib ala yuz qo'y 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 qara yuz qo'y qo'y ala yuz kelbari Qara göz gəl bəri Yor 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 y
yor yor yaroni ular midi yoringiz ey yor yaroni qo'ylar muborak bo'lsin. Hammamiz salomat bo'laylik. Oila a'zolarimiz tinch olsin. O'g'il qizlarimiz salomat olsin. Hammalaringa rahmat. O'g'illarimizga ham, qizlarimizga ham, nevara chevaralarimizga ham. Hammamiz har doim olmoqdamiz. Mana qizimiz Olmaxonni ertaga tug'ilgan kuni. Uni ham mana bugun bayramini o'tkazyapmiz. Ilohim bolalarning orzu havasini ko'rsin. Bizga o'xshab nevara chevarali bo'lib, ularni baxtini ko'rish hammamizga nasib ro'za aylasin. Alloh. Ha. Safarda o'g'lingizdan nasib bering. Mana o'sha safardagi nevaramiz Asadbekni umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin. Ilohim salomat kelib chetda uyli joyli bo'lib, bola chaqali bo'lib, nevara chevaralarini orzu havasini ko'rib, bizga o'xshab yurish nasib aylasin. Amin. Rahmat. Hammalar.